Assalomu alaykum, skuter ustiyan muxlislari, hurmatli obunachilar, bizga yangi tank model skuterimiz keldi. Shunga qiziq zapasdagi nomerlarga aloqaga chiqyapsiz. Hozirga buning narxi 430 dollar. Narxlari o'sha, lekin dizayn ancha kuchli variant. Hurmatli obunachilar, endi bir qator 430 dollarga qanaqa skuter xarid qilsangiz, sizlarga batafsil ko'rib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, yangi dizayn, yangi ko'rinishda yangi motor korpuslardan yangi bosilgan. Hurmatli obunachilar, 64 kilovatli yangisi dizayn, yangisi motor. 64 kilovat. Ko'pdan so'rash mumkin, so'raydi-ya, u aniq. Nimaga motor quvvati 500 vatt, bas 200 kilovat. Hurmatli obunachilar, o'shanga qisqacha javob berib o'tamiz. Nimaga chiqaring, lekin motor quvvati 60 volt, o'sha 200 kilovatni o'zi ixcham, lekin kuchaytirilgan variant chiqdi. Lekin motor o'sha, prosta yozib boshqa xolos. O'shanga ta'rifdir. Allah sizlarga necha ancha bizlarga chiroyli ishlangan mamlakatlar ham ancha zo'r chiqibdi bir gap edi. Lozim bo'lsa hurmatli obunachilar skuter xarid qilsangiz, pedalni res qilib tashlanglar. Motoriga ovoz chiqib qolyapti, keyin motor kamerani uzib olyapti. Ehtimollar bo'lyapti. Tashlasangiz o'zingizga plyus. Orqa odamchaga qo'ygan dugalari bor, laklengalarni qarang, ancha kuchli. Shuni tashlaydi. O'ng qaraydi. Mazza, o'ng qaraydi. Qarangki nasib qilsin, o'z svetiga necha svetiga. Qo'ringizni suveta. Bu power tunaqa deydi, jinni power. Subsidiyalar ham bor ekan, mo'lari ham ancha ko'p tishlanib, bu orasi ham ancha ko'p bo'ldi. Masakalar qalinlashdi yangi partiyada, mo'lari ham. Xo'p, mo'lari ham mana. Yo'q, mo'lari ham. Ayaq qo'ydim, turga egalari o'tirsa, hakimli. Cho'ntaklari bor ki, yangi partiyada pul bitta chiqdi. Unga shubhasiz yoqmadi, lekin tovarotlari ancha chiroyli. Bu knopkalari ham ancha o'zgargan. Bu shnurlari ham ancha o'zgargan. Tormoz sistemalari ham ancha boshqa narsa. Haqiqiy skuterda trosi hamda tormoz bo'lgan. Eski partiyada, hozir yangi kelgan Tesla'da ham, mana eski partiyada ehtimol ko'rasizlar. Mashina tishi bo'ladi. Lekin yaxshi, buni yomon demay emas. Bu yangi partiyacha qanaqa qo'shagan. Pakovoy dizaynlari ham umuman boshqa narsa. Keyin buni tablosida tezligi 45 bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, tablo allagani yo'q. Eskarda bir tane 90 edi. 45, 46 qiladi. Shu bilan o'zi mashina tezligi 50-60 chiqyapti, tablo jinni kam yozyapti. Mana pedal, mana endi hech kim o'qimagan dokument. Hurmatli obunachilar, 20 amper 60 voltli motor joylashdi. Bu motor bilan sizlar 40 km'dan 60 km'gacha, 40 km'dan 80 km'gacha yo'l yurishlaring mumkin. O'rta tayyorlash, orqa tayyorlashlari mavjud. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlar bilan skuterni aloqaga chiqishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, eslaringizda bo'lsa, skit chaqildi. Cho'ntaklar bitta ham qolmadi cho'ntak. Yangi skit chaqilamiz, podpis qilasiz degan umiddamiz. E'tiborlaringizga rahmat.